farzandlar orkasidan kelgansizlar. Bu men bu bunaqa ota-onalarga to'g'risi qoyil qolaman va hamisha siz tarafdaman. Çünkü farzandni kelajagini harakatida sizlar inshaalloh buni albatta mevasi beriladi. Çünkü biz ko'ryapmiz va o'zimiz bunga 100% ishonch hosil qilyapmiz farzandlarni ortidan qilinayotgan har bir harakat albatta mevasini beradi. Bunaqa ota-onalar hozir juda kam, lekin o'ylaymizki inshaalloh ko'payadi. Xo'p, kechagi 13-martda bo'lib o'tgan olimpiadamizni asosiy tashkilotchisi, asosiy tadbirni ishtirokchisi va bu fizika fanidan olimpiadani g'oyasini egasi qolgan boshqa filiallarimizning ustozlari bilan birgalikda boshini biriktirib, birlashib shu tadbirni, shu olimpiadani o'tkazishini sababchisi Ma'rufjon Omonov bo'ladilar. Bu kishi bizda universal hamda mega filialimizning fizika fani ustozlari bo'ladi. Respublika fizika olimpiadasi asosan butun respublika, ya'ni 6-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarni o'z ichiga oldi. Xabarimiz bor, bu bo'yicha ishtirokchilar juda faol va qizg'in ravishda amalga oshirildi. Olimpiada natijalari va ularni tekshirish jarayonida maxsus ekspertlar, ya'ni testologlar jalb qilingan va haqqoniy va adolatli o'tildi. Buni videolarda ham ko'rildi, qanaqa maxsus xonalar tashkillashtirilganligi va ulardagi natijalar ham yomon emas. O'quvchilar o'zini bilimini aynan ko'rsatib berdi. Bu yerda barcha fizikaga qiziquvchi, ixlosmand o'quvchilar ishtirok etdi. Erimbetov Temurbek. Oh. Birinchi o'rin. Birinchi bosh sovrin, oliy o'rin. Aha. Butun o'quvchilar sinflar o'rtasida eng yuqori maksimal ballni planshet shunda. Va'da qilingan planshet. Birinchi o'ringa. Tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Buni sizga beramiz. Dadalari kelibdi. Dadalariga bitta qarsak chalib qo'yinglar. Rahmat. Rahmat sizga shunday farzandni katta qilib, ha, mana hammaga ham nasib qilsin. Hamma otaga, onaga ham nasib qilsin. Farzandini ortidan chiroyli gaplar eshitish. Ilohim bundan keyin ham shu faqat Temurbekni ortidan yaxshi so'zlar, rahmatlar eshitib yuring ilohim. Sog' bo'ling Temurjon, salomat bo'ling. Tabriklaymiz. Xo'p, Musulmonov Behruz sertifikat va voucher. Barakalla. Barakalla. Musulmonov Behruz bormi? Ha, siz keldingizmi? Kelavering, kelavering. Bu yigitimiz nechi sinfda o'qiydi? 10-chi sinf miqyosida. 10 sinflar 11-sinf miqyosida 1-chi o'rin. Barakalla. 11-sinflar ichida Musulmonov Behruz 1-chi o'rinda olgan, sertifikat hamda voucher bilan taqdirlanadi. Aka, tabriklaymiz. Buni bir rasmga tushirib qo'ysanglar ham bo'ladi. Yo, rasm bormi ichida? Ha, bo'ldi. Rahmat sizga. Sog' bo'ling, charchamang. Xo'p. Asomiddinov Baxtiyor 10-chi sinf bo'yicha 1-chi o'rin sohibi. 10 sinf o'quvchilari o'rtasida 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Barakalla. Bu narsa sog' bo'ling. Tabriklaymiz. Salomat bo'ling. Bundan keyin ham bundan kattaroq natijalarga erishib yuring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelganingiz uchun rahmat avvalambor. Bugun siz oliy o'rin olgan o'quvchimizni otalari keldingiz. Shu qanaqa hissiyotlar o'tdi? Shular o'rtoqlashsangiz biz bilan. Hissiyotlar yaxshi. Har bir ota-onaning bu bir baxtida o'g'li birinchi nimani o'ringa chiqqani har bir ota-onaning baxti. Mana shu qatorda men xursand bo'ldim. O'g'limiz mana Temurbek 1-chi o'ringa sazovor bo'libdi. Birinchidan bu mana shu Registon o'quv markazining anaqasi sayl harakati bilan bo'lganda bu mana shu dars berib, shu darsliklar o'rgatganligi hisobidan bu birinchi nimani oldi. Men Registon o'quv markaziga tashakkurlar bildiraman. Rahmat hamma ustozlarga, shu dars bergan ustozlarga rahmat. Temurbek, sizni tabriklaymiz. Eng oliy o'rinni oldingiz. Planshet yutib oldingiz. Qanaqa hissiyotlar o'tmoqda esingiz? Birinchi o'rinda shu ota-onamga rahmat, Registon jamoasiga, ustozlarimga. Hissiyotlar shu endi har bitta farzandni ota-onasini xursand qilgani, kichkinami kattadan farqi, u bu uchun baxtdi. Kichkinam kattadan farqi. Endi planshet berishdi. Rahmat Registon jamoasiga ham, ustozlarim Xudoyberdiyev Zuhriddin, fizika ustozim, matematika ustozim Shahboz Yunusovga, kattakon rahmat Registon jamoasiga. Va hamma-hammaga rahmat.